Qayoqqa ketyapsan? Armiyaga. Armiyaga erkaklar boradi, senga nima bor? Ey, bu gaplar erkak emas deyapsanmi? Ha, bir burdasan. Ey, gazingni beraman, armiyada kelib turib, mayli erkak bo'laman. Bor, yo'qol armiyangga. Sen o'zing ha, хорошо o'smay armiyadan kelib turib, gazingni beraman sen. Qo'rqma. Saflan. Tekislan. Rostla. O'ngga. Qadam. Bos. Chapga. Xotin urgan hayoling uchun kuchga to'lib qaytib kelaman. Keyin seni gazingni berib mashinaycha erkak bo'laman. Keyin seni gazingni berib mashundaycha erkak bo'laman. Do'stlar meni xotinni qo'li deyishadi, lekin unday emas, unga meni yetmaydi kuchim, men albatta baquvvat bo'laman. Do'stlar meni xotinni qo'li deyishadi, lekin unday emas, unga meni yetmaydi kuchim, men albatta baquvvat bo'laman. Ey, xotin. Ha, dadasi, assalomu alaykum, yaxshi keldingizmi? Hali, Dadasi, nima? qismang. To'y qo'y. Xo'p. Anangni erkakligimni his qilyapman.